San'at asarlariga hamroh bo'lgan insonlar borki, uning mukammalligidan quvvat oladi, go'zalligidan zavqlanadi. Negaki, hunarmandlar mehnati sanalgan har bir asarning o'z kompozitsiyasi, g'oyasi va albatta mazmun mohiyati bor. Amaliy san'at namunalari haqida gap ketar ekan, eng avvalo ularda millatimizning boy tarixi hamda an'analari ramziylik asosida aks etishini alohida ta'kidlab o'tish joiz. O'zbekiston Davlat San'at muzeyi esa o'z bag'rida mana shunday noyob amaliy san'at namunalarini saqlab kelmoqda. Ko'zimizni quvontirib turgan mana bu go'zallik namunalari, ya'ni kashtalar har bir keluvchi vatandoshimiz hamda yurtimiz mehmonlarini ham hamisha o'ziga rom etadi. Hozir biz siz bilan O'zbekiston Davlat San'at muzeyida kashtalar namoyish etiladigan zalda turibmiz. Mana shu yerda kashtalarga qaraydigan bo'lsak, har bir maktab, har bir yo'nalish, har bir san'at asarida viloyatlarimizni, shaharlarimizni aksini ko'rish mumkin. Chunki bu kashtalarda hayot mujassam. Haqiqatda kashtalarimizdan Jizzax maktabi, Toshkent maktabi, Samarqand maktabi, har bir yo'nalishi o'ziga xos uslublari bor va o'ziga xos ranglari, gullari mavjud. Aynan san'atshunoslarimiz, muzeyshunoslarimiz tomonidan mana shu ranglarga qarab, ularni gullariga qarab va asosidagi matoga qarab uni maktabini ajrata olishadi. Mana bu choponga qaraydigan bo'lsak, bu erkaklar choponi va bu chopon 19. asr oxiri 20. asr boshlaridagi davrga mansub. Bu Shahrisabz maktabi usta hunarmandlari tomonidan yaratilgan. Mana bu so'zanamiz esa bu Jizzax maktabiga tegishli so'zana. Qarab turib haqiqatda bu yerda hayot davom etishini ko'rish mumkin. Chunki momolarimiz qadimdan so'zana tikish san'atiga juda ham qiziqishgan. Oyjonlarimiz, momolarimiz, buvilarimiz yoshliklaridan, ya'ni 7 yoshdan kashta tikish san'atiga jalb etilgan va ular shu balog'at yoshiga yetgunga qadar 10 tagacha kashtalarni yaratishgan. Mana shu kashta mahsulotlariga kelinlarni uyini bezashda va uylarni umuman hozirgi jihozlardan ko'ra kashtalar bilan bezash ko'proq urf bo'lgan. Kashtado'zlik amaliy san'atning eng go'zal turidir. Ushbu hunarning yoyilishi uzoq o'tmishga borib taqaladi. Uning rivojlanishi xalqlarning iqlimi, tabiiy sharoiti, muhit bilan bog'liq bo'lib, har bir xalqning madaniyati, san'ati, kasb-hunar turlari bilan hamohang tarzda takomillashib borgan. Kashtado'zlikning paydo bo'lishi teridan qilingan kiyimlarda bog'lam va choklarning yuzaga kelishi bilan bog'liq. Ya'ni kashtachilikning turli ipaklar asosida yaralishini hisobga olsak, uning ilk kurtaklari kiyimlarning turli qismlarida choklar va kichik bezaklar tarzida paydo bo'la boshlagan. Kashtado'zlik, kashta tikish kasbi amaliy san'at sohasining eng qadimiy hunarlardan biri hisoblanadi. Kashtado'zlik rivojlangan hududlarda, xalqlarda tasviriy san'atning ta'siri juda ham kuchli bo'lgan. Har bir hududdan, har bir xalqdan kelib chiqqan holda o'zining naqshlari, tikish uslublari bilan ajralib turadi. Ya'ni bu maktablarni tashkil etish paydo bo'lishiga turtki beradi. Ya'ni bunga misol qilib aytadigan bo'lsak, maktablarimizga Buxoro, Nurato, Samarqand, Jizzax, Toshkent maktablar va bir qancha maktablarni aytib o'tishimiz mumkin. Ning kelib chiqilishi juda ham qadimiy bo'lib, uni qadimiyligini biz san'atshunoslarimizni
fikrlariga ko'ra, uning kelib chiqish mavzusi, texnikani rivojlanganligi va ornamentlarga boyligidan kelib chiqib, u juda ham qadimiy deb taxminiy muddatlarni berishadi. Lekin O'zbekiston Respublikasida barcha kashtachilik namunalari asosan 19-20 asrlar bilan chegaralanadi. Buni sababi esa shu kashtachilik namunalarini tabiiy matolardan foydalanganligidadir. Ya'ni paxta matosi, shoy matolaridan foydalanilgan, shu uchun ko'p saqlab qolishni iloji bo'lmagan. O'zbekiston Davlat San'at muzeyida kashtachilik namunalari juda ham keng bo'lib, turlari juda ham keng. So'zanalar, palaklar, maktablarga bo'ladigan bo'lsak, Shahrisabz, Nurota, Toshkent, Samarqand, Buxoro va ko'plab boshqa viloyatlarga tegishli kashtachilik namunalari o'zbek ayollarining hunarmandchiligining eng ommabop turlaridan biri hisoblanadi. Undan tashqari kimlar foydalanilganligi va funksiyalariga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, O'zbekistonda avval o'troq xalqlar asosan foydalanishgan, ularga ko'proq monumental shakldagisi tegishliroq deb aytsak bo'ladi, chunki ular ko'chmas xalq, doimiy yashagan joyda kattaroq kashtachilik namunalaridan foydalanishgan, ya'ni bu devoriy panolar sifatida so'zanalar, devoriy frizlar sifatida choyshablar, joy namozlar, dasturxonlar va shu kabilardan foydalanishgan. Ko'chmanchi xalqlar esa o'troq xalqlarga nisbatan maydaroq, maishiy kashtachilik namunalardan foydalanishgan. Ya'ni bu ayollar va erkaklar choponi, ayollar va erkaklar kiyimi, undan tashqari ko'ylak va kiyimlar mayda detallari, oyna xaltalar, tuz xaltalar va choy xaltalar sanaladi. Kashtachilik asosan 6 hududiy guruhlarga, ya'ni maktablarga bo'linadi. Bular Nurota, Buxoro, Samarqand, Shahrisabz, Toshkent hamda Farg'ona kashtachilik maktablaridir. Yurtimizning turli viloyatlarida kashtachilikning o'ziga xos maktablari mavjud. Nurota kashtalari asosan bosma uslub bilan tikiladi va naqshlarning cheti zanjirsimon uslub bilan aylantiriladi. Bu yo'nalishning kashta ranglari och ranglar bilan tikilgan. Nurota kashtachiligida quyidagi kashta turlari va badiiy buyumlar tikiladi: so'zanalar, nimso'zana, takiyapo'sh, joynamozlar, joypo'sh, zardevor hamda gulko'rpalar. Mazkur zalimizda Buxoro, Nurota kashtalarimizni ko'rib turibmiz. Bu kashtalarimiz boshqa kashtalarga nisbatan birmuncha farqli tomonlarni bor. Ularga to'xtaladigan bo'lsak, Buxoro maktabi, Buxoro Nurota maktabiga xos bo'lgan so'zanalarimiz boshqa hududlarga nisbatan o'zining gullari, naqshlari, tikish uslublari bilan farq qiladi. Masalan, mazkur hududdagi so'zanalarimiz yo'rma uslubidagi tikishlar bilan tikilgan. Nurota Buxoro so'zanalari ko'proq yo'rma chok bilan tikilgan, ya'ni ilmoqli igna yoki bigiz bilan tikilgan. Buxoro Nurota kashtalari boshqa viloyat kashtalaridan o'zining birmuncha tikish uslublari va naqshlari bilan ajralib turadi. Bunga misol qilib aytishimiz mumkin: matoning oq fonini zich egallanmagan guldondagi guldastalar va gulzorlarning tasviri tushirilishi bilan ajralib turadi. Ya'ni Nuratolda ko'proq islimiy naqshlar bilan qushlar tasviri tushirish bilan ajralib turadi va uni jonlantiradi. Buxoro maktabida esa asosan guldastali naqshlar bilan, islimiy naqshlar bilan ham bezatilgan. Nuratoda esa asosan chetlari, atroflari xoshiyali bo'lgan, o'rtasida yulduzpalak bo'lgan va burchaklarida guldastalar bilan yopiq kompozitsiya tashkil etgan holda yaratilgan. Mazkur so'zanalarimiz och ranglarda foydalanilgan, ya'ni och pushti, och havorang, och sariq, binafsha ranglardan, ko'k ranglardan
mohirona foydalanishgan. Buxoro maktabi 19-asr, 20-asr boshlariga kelib, tikish uslubida, ularning naqshlarida birmuncha o'zgarishlarni ko'rishimiz mumkin, lekin qadimiy an'analarni saqlab qolgan holda birmuncha o'zgarishlar kiritilgan. Bunga misol qilib, gullarni yiriklashganini ko'rishingiz mumkin. Yaşta do'stlik namunalarining eng qadimgi nusxalari saqlanmagan. Negaki bu juda nozik san'at turi bo'lib, har xil sifatdagi iplar, choklar shuningdek matolarni ham uzoq yillar saqlash juda qiyin. Ammo qadimgi davrlarda ayollar turli rangli iplar bilan saroy xonimlarining kiyimlarini bezashgan. Yaşta do'stlik rivojlangan xalqlarda unga tasviriy san'atning ta'siri katta bo'lgan. Negaki, kashtalar naqshlari chuqur o'ylanib, ma'lum ramziy ma'no tanlanib, shuningdek, iplarning ranglari ham bir-biriga mutanosib etib tikilgan. Bu esa hunarmanddan tasviriy san'at naqsh solish texnikasini ham o'rganishni talab etgan. Shuningdek, kashtalarda tarixiy voqealar, masalan, janglarni yoki ma'lum sujetlarni ifoda etilishida ham rassomlik san'ati bilan bevosita bog'lanadi. Ularni turlarga bo'ladigan bo'lsak, faqatgina Toshkentda sozanalar, xuddi o'sha sozanalar palak deb atalgan. Boshqa viloyatlarda esa sozana deb atalgan. Toshkentda bunday atalganining sababi palak nomi arab tilidan olingan bo'lib, falak, ya'ni osmoni falak ma'nosini bildiradi va Toshkentda asosan mavzu jihatidan asosan oypalak, yulduzpalak va tog'ripalak deb nomlanadi, ya'ni koinot mavzusiga ko'proq murojaat qilishgan. Keyinchalik texnikasi, mavzusi jihatidan, ranglari jihatidan o'z-o'zidan maktablarga bo'lingan, ya'ni o'zini lokal xususiyatlariga ega. Nurotada ko'proq nafislikni ko'ramiz, Buxoroda ko'proq zichlikni ko'ramiz, Toshkentda esa ko'proq o'sha koinot mavzusi, qizil va to'q qizil rangdagi fonlarni ko'rishimiz mumkin. Keyingi zallarimizda Samarqand, Buxoro va Nurota maktabiga tegishli sozanalarni ko'rishimiz mumkin. Ularda rang jihatidan, tikilish ornamentlari jihatidan va o'ziga xos nafisligi jihatidan yaqqol ajralishini ko'rishimiz mumkin. Kashtalar ayollar hayotida juda katta o'ringa ega bo'lgan. Ya'ni ular yordamida xotin-qizlar o'z uylarini bezashgan. Choyshablar, yostiq jildlar, devorlarga ilinajak sozanalar, joypo'sh, zardevorlar, gulko'rpa, qo'lro'mol, hattoki oynaxalta va choyxaltalar ham ro'zg'orda keng ishlatilgan. Muomalada bo'lgan buyumlarning har safar yangilanib turishi esa ayollarni yana va yana izlanishga sabab bo'lgan. Va qizlarimizni o'sha balog'at yoshiga qadam qo'yayotgan qizlarimiz kashta tikish san'atiga juda ham qiziqishgan. Ular nafaqat kashta tikishgan, balki ular milliy qadriyatlarimizni chuqur bilgan. Ular bu yerda o'sha gullarni namoyishi, har bir gulni o'ziga xosligi, bu yerda hayot aks etishini chuqur bilgan holda, ya'ni hozirgi til bilan aytadigan bo'lsa, ilmiy tadqiq etibgina kashta tikishni yaratishgan va 10 tagacha kashta tikkan qizimizni hayotga tayyor hisoblangan.
ular nafaqat faqatgina kashta tikish ishi bilan mashg'ul bo'lmasdan, ovqat pishirish, farzand tarbiyasi, she'riyat, musiqa har bir yo'nalishga o'zlarini katta qiziqishlar bilan birga albatta bitta hunarni o'rganish ularga meros, chunki bizni bu qadriyatimiz ota-bobolarimizdan kelayotgan, ajdodlarimizdan kelayotgan qadriyat hisoblanadi. Bu yerda namoyish etilgan kashtalar ham misol uchun Samarqand maktabi, Jizzax maktabi, Toshkent maktabi, Nurota kashtalari har bir yo'nalishni o'ziga xos uslublarini ko'rsatib berishga harakat qilganmiz. Har bir muzeyga tashrif buyuradigan tomoshabinlarga, ayniqsa yosh qizlarimizga hayot maktabiga tayyorlash, hayot qayerdan boshlanadi, oilaga sadoqatli bo'lish, turmush o'rtog'ini hurmat qilish, turmush o'rtog'ini ota-onasini hurmat qilish va mana shu kashtalarda namoyish etilgan har bir bezaklarni ma'nosini bizni ilmiy xodimlarimiz, muzeyshunoslarimiz, san'atshunoslarimiz tushuntirib berishga harakat qilishadi. Albatta, bu yerga tashrif buyurgan yosh avlod ajdodlarimiz qadriyati bilan, madaniyati bilan, tarixi bilan, ularni ne kadar kuchli madaniyatga ega bo'lgan insonlar ekanligiga amin bo'lganda mana shu muzeyni tark etishadi deb o'ylayman. Buni o'zini tarixi bor albatta. Ya'ni bu so'zanalarni qizlarimiz qadimda 8-9 yoshlardan boshlab tikishni boshlashgan, ya'ni o'z sarpolariga tikishgan va bu so'zananing tugallanmaganligi u qizning mahorati va rostdan ham u qizni o'zi tikkanligini sovchilar kelganida ko'rsatib berib, uni tikib tugatishida deb u qizni shunday sinashgan desa ham bo'ladi. Shunday qilib aniqlashgan ham uni mahoratini va o'zi tikkanligini. Aynan sovchilar oldida tikib, tugallatib va shu kashtani rostdan ham o'zi tikkanini ko'rsatib berish kerak bo'lgan. Undan tashqari qizlarimiz bu kashtachilik namunalarini nafaqat so'zana, balki gul ko'rpalar bor va yana har xil darsimonlar kabi maishiy kashtachilik namunalarini o'zlari tikib sarpolariga olib ketishgan. Kashta asosan bo'z, chit, satin, shoyi, baxmal, movut singari matolarga tikiladi. Iplari ipakdan yigirilib, bo'yoqlari tabiiy o'simliklardan olinadi. Lekin hozirgi kunda sun'iy toladan yigirilgan va kimyoviy bo'yoqlar bilan bo'yalgan iplar kashtachilikda ishlatilmoqda. Ilgari esa bo'yoqlar poliz o'simliklari, sabzavotlar va mevalardan olingan. Anor, piyoz po'stlog'i, daraxtlarning poyasi, rezavorlar, qizil karam, lavlagi, ismaloq, qora loviya, shuningdek gullardan ham turli ranglar olingan. Kashtachilik namunalari 1880 yillargacha O'zbekistonda orqa foni oq va malla deyiladi, ya'ni sariq rangdan foydalanilgan. Bu muddatdan keyin, taxminan 1880 yillardan keyin mahalliy matolardan olov rang va siyoh rangdan foydalanishgan. Shu rangli matolardan chet eldan keltirilgan matolardan esa oq va rangli har xil paxta matolardan foydalanilgan. Undan tashqari 19. asrning 80-90 yillarigacha shoyi iplar tabiiy usulda bo'yalgan. 19. asrning va 20. asrlarning oxirigacha iplar anilin kraskasida, anilin bo'yog'ida bo'yalgan va bu yaqqol aks etgan so'zanalarda va bundan 20. asr oxirlaridan keyin yana tabiiy usulga ko'proq o'tishgan. Chunki tabiiy usulda juda ham yumshoq ranglar kelib chiqqan, sintetik, ya'ni anilin qo'shilgan bo'yoqlardan foydalanilganda juda ham yaqqol, juda ham to'q ranglar kelib chiqqan. Shu uchun yana tabiiy yo'lga, uslubga o'tishgan. Qadimda sintetik ranglardan foydalanishmagan, tabiiy o'simliklardan tabiiy bo'yoqlar olishgan. Iplarni tabiiy uslubda bo'yash uchun anordan qizil rangga, piyoz po'chog'idan qizil rangga va yong'oq daraxtlaridan ko'proq
O'zbekiston davlat san'at muzeyi o'z bag'rida minglab tarixiy ashyolar, tasviriy san'at namunalarini saqlab kelayotgan muqaddas maskandir. Bu yerga kunlab sayohat qilish mumkin. O'rta Osiyoda ilk bor tashkil etilgan ushbu badiiy muzey dastlabki yillarda bugungidek boy bo'lmagan edi. Uning qimmatli asarlari safi yildan yilga ko'payib bordi. Sababi aholining ham bu yetuk asarlarga bo'lgan ma'naviy talabi oshib borgan. Hamda eksponatlari Romanovning 500 ga yaqin eksponatlari ko'chirib o'tkazilgan. Eng qiziqarli tomoni shundaki, Romanovning Italiyaga sayohati jarayonida xarid qilgan hamda buyurtma asosida yasattirgan haykallari muzeyimizning tom qismlari yopilmasdan turib, tepadan juda ham og'ir vazni og'ir bo'lganligi uchun tepadan 3-chi qavatimizga qo'yilgan. 1-chi qavatimizda O'zbekiston amaliy san'atini ko'rishimiz mumkin. 2-chi qavatimizda esa O'zbekiston rang tasviri hamda Rossiya rang tasvirini ko'rishimiz mumkin. 3-chi tajimizda esa G'arbiy Yevropa hamda Sharq mamlakatlarining amaliy san'atini rang tasvirini mebellarini ko'rib bemalol tanishib chiqishimiz mumkin. Va ushbu muzeyimizning eksponatlarini to'ldirish jihatidan ushbu muzey tashkil topganidan so'ng 1930 yillardan ilmiy xodimlar, akademiklar, professorlar tomonidan ilmiy izlanishlar olib borilgan va amaliy san'atni aholi orasiga kirib bittalab maxsus yig'ilgan va yosh kelajak avlodga tarixni bir qismini yetkazib berish maqsadida eksponat sifatida olib kelingan va muzeyda hozir eng noyob va qadimiy eksponatlar jihatidan ko'rishimiz mumkin. O'rta Osiyoda ilk bor tashkil etilgan ushbu badiiy muzey dastlabki yillar bugungidek boy bo'lmagan edi. Uning qimmatli asarlari safi yildan yilga ko'payib bordi. Sababi aholining ham bu yetuk asarlarga bo'lgan ma'naviy talabi oshib borgan. Muzeyimiz tashkil topganida 500 ga yaqin eksponat bo'lgan bo'lsa, hozirga kelib esa 100 mingdan oshiq eksponatlarimiz mavjud bo'lib, albatta bu har bittasi eng noyob, eng qimmatbaho asarlarni ko'rishimiz mumkin. Demak, muzeyimizga tashrif buyurgan tomoshabin birinchi bo'lib antik davrning arxeologik qazilma ishlari natijasida akademik Pugachenkova tomonlaridan 1954 yilda qazilma ishlari olib borilganda topilgan eksponatlarni ko'rishimiz mumkin. Ushbu eksponatlar 1-chi eramizdan avvalgi 1-chi asrga oid bo'lib, eng nodir, eng qimmatbaho eksponat sifatida qabul qilingan va shuning uchun ham muzeyga tashrif buyurgan tomoshabin eng avvalo ushbu tarix bilan, eng qadimiy tarix bilan tanishib chiqishi mumkin va ushbu davrdagi haykallarni xuddi hozirgi davrdagi haykaltaroshlarning asarlari bilan bemalol taqqoslay olamiz va ilk haykal hamda ilk portretlar jihatidan bemalol ayta olsak bo'ladi va yana ushbu jihatidan aytishimiz mumkinki, aynan ushbu haykallarimiz yaqin kelajak yillarda Fransiyaning Louvre muzeyida albattaki bu biz uchun juda ham faxrlansa arziydigan jihatidan biri ko'rgazma uchun tashrif buyurishi kutilmoqda va
tomoshabin har bitta eksponatni ko'rish jihatidan barcha eksponatlar davriy joylashtirilganligini hamda eng qadimiydan boshlab qadimiyning davriy jihatidan rivojlanishini va asarlarning rivojlanish tarixini davriy jihatdan joylashtirilishini bemalol ko'rishi mumkin hamda ushbu davriy joylashtirish bo'yicha o'ziga juda ham katta ma'naviy tushuncha va bilim olishlari mumkin. O'zbekiston Davlat San'at muzeyi yoshlarni ham o'ziga boy eksponatlari orqali jalb etadi. Bu yerdagi buyumlarning nechog'lik mahorat bilan ishlangani yoshlarning ana shu sohalarga bo'lgan hayratini oshiradi, qiziqishini shakllantiradi. Ular qayta va qayta bu osori-atiqalarni ko'rib, yangi ma'lumotlar oladilar. Shuningdek, muzeyda juda ko'plab yangi ko'rgazmalar ham tez-tez o'tkazib turiladi. O'zbekiston Davlat San'at muzeyida nafaqat eksponatlarni, doimiy eksponatlarni ko'rish mumkin kelgan tomoshabin, balki ushbu muzeyda juda ham ko'plab ko'rgazmalar, tadbirlar uyushtirilib boriladi. Bu nafaqat rassomlarning, balki yosh o'sib kelayotgan rassomlarning, ijodkorlarning, barcha sohadagi ijodkorlarning ko'rgazmalari, tadbirlari o'tkazib boriladi. Hamda an'anaviy ko'rgazmalarimiz bor. Bu demakki 18-may xalqaro muzeylar kuniga bag'ishlangan ko'rgazma, ya'ni ushbu muzeyimizda ham 18-mayga bag'ishlab juda ham chiroyli ko'rgazma ochildi. 18-maydan boshlab juda ham katta ko'rgazma o'z faoliyatini boshladi va 18-maydan to 25-maygacha maxsus qaror bo'yicha tungi muzey, ya'ni soat 22-ga qadar muzeyimiz tomoshabinlarni qabul qildi. Eng quvonarli holati shundaki, aynan bir kunni nazarda tutadigan bo'lsak, 3000dan 4000gacha tomoshabin bizning muzeyga tashrif buyurdi va bizning barcha xodimlarimiz, deyarli 100% xodimlarimiz muzeyimizda tungi soat 22-ga qadar faoliyat yuritib, tomoshabinlar uchun, barcha yoshdagi tomoshabinlar uchun xizmat qilishdi. Yaqin oyda ham juda ham yaxshi ish reja ishlab chiqamiz, juda ham chiroyli va sentyabr oyining 2-chi sanasidan boshlab muzey haftaligini boshlaymiz hamda yana ish rejamiz bo'yicha har xil tadbir, ko'rgazmalar ishlab chiqiladi va albatta san'atga qiziquvchi barcha yoshdagi tomoshabinlarni O'zbekiston Davlat San'at muzeyida kutib qolamiz. O'zbekiston Davlat San'at muzeyi haqida bir necha daqiqa ichida to'la ma'lumotlar berish juda qiyin. Shu sababli biz keyingi dasturlarimizda ham bu maskanning boshqa ekspozitsiya zallari haqida yana to'xtalib o'tamiz.